Kuz-qish mavsumi oldidan aholining tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlanganlik darajasi soha xodimlari tomonidan o'rganiladi. Va ularning mavjud muammolari yildan-yilga bosqichma-bosqich bartaraf etib borilmoqda. O'tgan yillar davomida tabiiy gaz yetib bormagan hududlarda yashovchi aholini o'z vaqtida suyultirilgan gaz bilan ta'minlash borasida ham qator muammolar kuzatilgan. Ushbu muammolarni bartaraf etish maqsadida hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tashkil etilib, joylarda suyultirilgan gaz yetkazib berish tizimida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi. Boradagi ishlarni vohamizning olis tog'li hududlaridan biriga ijodiy guruhimiz bilan tashrifimiz davomida yaqindan kuzatdik. Ta'kidlash joiz, endilikda hudud gaz Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan viloyatning olis tog'li hududlarida yashovchi aholi xonadonlariga suyultirilgan gaz balonlari maxsus yo'l tanlamasi KAMAZ va MAN rusumli avtotransport vositalari orqali o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Ular orqali qo'shimcha aylama maishiy gaz balonlari yig'ib olinib, o'sha zahotiyoq gaz to'ldirilgan boshqa gaz balon berilib kelinmoqda. Bu orqali iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib berishda muddat 50 kundan 40-35 kungacha qisqaribgina qolmay, iqtisodiy jihatdan avtoulovning kunlik bosib o'tadigan masofasi va yoqilg'i sarfi 1.5-2 barobarga qisqarishiga erishildi. Olis tog'li qishloq aholisi bundan mamnun. Viloyatimiz markazdan qarib 320 km uzoqlikda joylashgan Chosh qishlog'idamiz. Ushbu qishloqqa faqatgina yo'l tanlamas KAMAZ rusumli avtotransport vositasi orqali suyultirilgan gaz balonlari olib kelinadi. Qo'limdagi ushbu ID kartalar orqali ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida to'lov tizimlari amalga oshiriladi. 2017 yil shu mahallamizga 31 ta gaz balon berilgan. Uzun tumanda vaqtida. 2018 yil 71 top kelgan. 2019 yil o'zim 100 ta gaz balon olib kelib, xalqimga tarqatib berganman. Mana bu yil ham hozir murojaat qilgan edik, olmagan odamlarni gaz balon yana olib kelib beryapmiz. Tuman gazlardan ham, sizlardan ham juda minnatdormiz. 231 ta gaz balon olib kelib tarqatganman. Xohlagan paytiga mana KAMAZimiz kelyapti. Gaz balonlarni olib boryapti, olib kelyapti. Kerakli odamlarga kerak bo'lgan paytiga murojaat bajaryapti. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, Tog'li Chosh mahallasi aholisiga ham qulaylik va zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida sohadagi islohotlar, yangiliklar ularga ham yetkazilmoqda. Viloyatimizda 427 mingdan ortiq maishiy gaz baloni iste'molchilari bo'lsa, ularning barchasi IT kartalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bizning hududimiz ikki tog'lar orasida qo'shib olinganmiz. Ancha yo'llar uzoq bo'lishidan qaramay, mana biz mahallamiz shu pastdan gaz xodimlari o'z vaqtiga gazlarni olib kelib, to'ldirib olib kelyapti. Biz juda ham mamnunmiz oilamiz bilan shu gaz bilan choy, ovqat vaqtiga qilib kelyapmiz. Bog'dan kelamiz, charchab, olov qilmaymiz. Hamma sharoitimiz shu gazga. Kattakon rahmat. Sariosiyo tumanidagi Chosh mahallasi tuman markazidan 120 km uzoqlikda joylashgan. Viloyat markazidan esa 320 km uzoqlikda bo'lib, qishloqda 292 ta xonadon mavjud. Ushbu xonadonlarga Sariosiyo tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 215 dona maishiy gaz balonlari yetkazilmoqda. Спасибо нашему президенту за то, что сейчас у нас в нашем кишлаке
Сурхандарийской области, Сарьясийском районе, в кишлаке Чош, когда раньше даже не было машин. Сегодня у нас здесь привозят газ-баллоны, обеспечивают нас газом. Раньше мы для своих малышей, для своих гостей, у нас все было на огне, дровами все топили. Сейчас мы работаем все с газом. Спасибо большое всем. Bu kabi islohotlardan yagona maqsad odamlarni hayotdan rozi bo'lib yashashi va ularga munosib sharoitlarni yaratib berishdir. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialining bu kabi ishlari belgilangan reja asosida voha bo'ylab davom etadi. Abdug'an aka, bunday tor va qiyalikka qarab ketgan yo'llar sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Bu endi qanchalik qiyinchilik tug'dirishiga qaramasdan biz shu xalqimizni suyultirilgan gaz bilan ta'mirlash uchun shu Sariosiyo tuman gazda faoliyat yuritib boramiz. Qanchalik qiyinchilik bo'lsa-da ham shu xalqimizga suyultirilgan gaz balonini o'z vaqtida yetkazib beramiz. Qaysi qishloqlarga gaz balonlar tarqatasiz? Bu juda o'rinli savol bo'ldi. Sariosiyo tumanimizga qarashli tog'li hududlarga, masalan, Chosh, Karsh, Por, Ustoch, Sangardak, Xonjiza Qarsh tog'li hududlarga suyultirilgan gaz balonini o'z vaqtida yetkazib beramiz. Aholiga shu suyultirilgan gaz balonlarini yetkazib berish jarayonida ularni xalqimizning xursandchiligini ko'rib barchasi unut bo'lib ketadi bizlarga.